Sensor yetishmovchilik bo'lgan bola atrofdagilar bilan o'ynamagan, yiqilib ko'rmagan, ushlab ko'rmagan, hissiyotlar uyg'onmagan bolada, bitta joyda o'tirib мультик ko'ravergani. И bunga qo'shimcha ravishda miyaga ko'p informatsiya kelgan, уже 3 yoshga kelib bolada sensor yetishmovchiliklar, nutq kechikishi, atrofdagilar bilan muloqotda uzilib qolganligi, ismiga qaramaydi ba'zilar, ko'ziga qaramaydi. И eng katta muammo giperaktivность kelib chiqyapti. O'shaning uchun anaqada merada bo'ladi, me'yorda qo'llagan, me'yorda bergan yaxshi. O'zi manga qolsa, umuman bermagan ham yaxshi. Lekin majbur bo'lamiz. Masalan, man ham uzoq yo'lga yursam, majbur mashinada qizimga beraman, lekin man kompensatsiya qilaman. Masalan, man mashinada, bugun mashinada kelyapti, yarim soat man berdimmi, yarim soat bola bilan alohida ishlayman, shug'ullanaman, qanaqadir gapirishga, atrofni ko'rishga majburlayman, bir birini kompensatsiya qilib yuraman. Bugun, masalan, bolamni ko'proq telefon ko'rib yuborsam, ertasi kuni bolamga ko'proq vaqt ajrataman. Qanaqadir, masalan, hayvonlar oldiga olib borishim mumkin, batutlarga olib borishim mumkin, bir birini kompensatsiya. O'rni o'rnini to'ldirish kerak ekan. Uyga kech payt ko'proq vaqt ajrataman, o'yinchog'ini birga o'ynaymiz, nimaligini tushuntiraman deb, o'shani kompensatsiya qilib borganim uchun bolamda uncha bilinmaydi hali. Но shunaqa yo'lini ham qilsa bo'ladi.